Assalomu alaykum akalar, ukalar. Mana xudo xolisa navbatdagi obyektimizga zakatopkalar bo'layotgan jarayonlari. Bu obyektimiz Farg'ona viloyatiga bo'lyapti. Kottej oralarini yopib beryapmiz. Kottej oralariga 3 ta sarropimiz tashaladi. Qorimiz, qorini ustiga mana shular o'rnaydi mana. Firmalarimiz. Narigi bir skatli firmalarimiz Quvaga bo'lyapti. 12 metr, 10 metr firmalar bo'lyapti. Materiallarimiz konteyner profildan bo'lgan materiallar. Kimda shunaqa joylar bo'lsa, ekrandagi nomerlarga bemalol murojaat qilishlaringiz mumkin. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab. Mana bu firmalarimiz bir skatli 12 metrli firmalar bo'lyapti mana. Bunisi esa 14 metrli shotili firmamiz bo'lyapti. Bez ustun. Shu 14 metr joyga o'rnaydi mana. Shunga o'xshash katta-katta zavod zdaniyalarni 24 metr, 25 metrgacha bez ustuni olib beraveramiz. Xizmatlarimiz O'zbekiston bo'ylab. Mana shu ko'rinishlarda zakatopka qilib o'rnatamiz mana. Xizmatlar bo'lsa bemalol murojaat qilaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.